अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में o'tgan juma xutbasida men Hazrat Masih Maud alayhissalom ning agar inson taassubdan poklanib har qanday qaysirlikdan xoli bo'lgan holda Alloh taoladan duo so'rasa, o'z namozlarida tinchsizlanib duo so'rasa, 40 kun o'tmasdan Alloh taolo unga haqni oshkor qilib qo'yadi degan iqtiboslarini taqdim etgan edim. Ammo bu ish uchun pokiza qalb va har qanday taassubdan poklanish nihoyatda lozim. Aks holda u zot alayhissalom shunday deb ham marhamat qilganlar: qalblaridagina qudrat saqlaydigan hamda qalbi pok bo'lmagan odamlar doimo Alloh taolo bizga tush orqali rahnumolik qilmadi yoki sizga qarshi aytib berdi deb aytib qo'yishadi. Qisqasi, qalblarni tozalab shunday qiladigan kishilarga Alloh taolo tomonidan rahnumolik topiladi. Ko'p kishilarga Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalom davrlarida u zot alayhissalom hayot bo'lganlarida tushlar orqali rahnumolik qilgan. Chunonchi bir davrada Lahordan bir kishining xati kelgani va unda tushida Hazrat Masih Maud alayhissalomning haqqoniyligi haqida xabar qilingani yozilganligi zikr qilindi. U kishi bir faqirga murid bo'lgan. Faqir esa Dota Ganjbaxsh maqbarasi yonida istiqomat qilar edi. U kishi mazkur faqirga tushini aytib berganda, faqir shuncha muddatdan beri Mirza janoblarining rivojlanishi u zotning haqqoniylik dalilidir deb aytdi. U yerda yana bir mast faqir o'tirgan edi. U shunday dedi: "Baba, biz ham so'raylik." Ikkinchi kuni haligi faqir Alloh taolo Mirza Mavladir deb xabar qilganini aytdi. Shunda birinchi faqir Alloh taolo Mavlana deb aytgan bo'lsa kerak, ya'ni sening, mening va barchamizning Mavlamiz dedi. Hazrat Masih Maud alayhissalom buni eshitib shunday dedilar: "Bu kunlarda tush va ro'ya ko'proq ko'rinmoqda. Alloh taolaning tushlar orqali odamlarga xabar berish xohishi ma'lum bo'ladi. Alloh taolaning farishtalari
chigirtakalar osmonda uchib yurganidek har tomonda aylanishadi. Ular tan oling deb qalblariga solishadi. Yana bir kishining ahvoli bayon etildi. U kishi Huzur alayhissalomga qarshi bir kitob yozishni iroda qilgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning tushida siz unga qarshi kitob yozmoqdasiz. Holbuki Mirza janoblari rostgo'ydirlar deb marhamat qildilar. Shunday qilib Alloh taolo qalbi toza kishilarni noto'g'ri ishdan saqlash uchun ham rahnumolik qiladi. U kishi muxoliflardan bo'lib Huzur alayhissalomga qarshi yozmoqchi bo'ldi. Ammo Alloh taolaga uning qaysi bir yaxshiligi yoqib qolgani sabab tushida uni bu narsadan man etib qo'ydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrlarida boshlangan bu narsa bugun ham bor. Qalbi toza kishilar rahnumolik uchun Alloh taolo huzurida egilganlar edi. U ularga rahnumolik ham qiladi. Ba'zida ayrim kishilarga ular Hazrat Masih Maud alayhissalomning kelishini bilmagan holda ham Alloh taolo ularga rahnumolik qilib qo'yadi. Ba'zida ayrim kishilarga xabar yetgach Alloh taoladan rahnumolik so'raganlarida Alloh taolo ularga rahnumolik qiladi. Alloh taolo tomonidan Hazrat Masih Maud alayhissalomning haqqoniyligi borasida rahnumolik qilinishi haqidagi bir voqea G'arbiy Afrikadagi Mali nomli mamlakatga tegishli. U yerdagi da'vatchimiz shunday yozadi: Mustafa Diallo sahib bir kuni tushida shu narsani ko'radi. Men jannatda nihoyatda go'zal uydaman. Uyning bir tomonida suv oqmoqda. Unda bir oq rangli salla o'rab olgan bir oqsoqolning surati bor. U davom etib shunday deydi: Tushdan biroz muddat o'tgach, men o'z do'stim uyiga borsam, u yerda o'sha oqsoqolning suratini ko'rdim. Men do'stimdan suratdagi oqsoqol kim ekanligini so'raganimda, u bu kishi Imom Mahdidir deb aytdi. Chunonchi men o'z tushimni aytib berib, Ahmadiyya to'g'risida yanada ma'lumot olishni xohladim. Shunda Ahmadiy do'stim, bugun bizning oylik majlisimiz bo'ladi. Siz men bilan birga u yerga boring. Da'vatchimizdan har qanday savollaringizni so'rab olasiz, dedi. Chunonchi u kishi majlisga qatnashgandan so'ng u tugagach o'zining Ahmadiy bo'lishini e'lon qildi. Bu bilan birga shuni ham aytdi: Bu haqqoniylikni mening barcha aka-ukalarim hamda opa-singillarim ham qabul qilsin. Shuning uchun men uyga borib, aka-uka hamda opa-singillarimni bundan xabardor qilib, ertaga ularning barchasi bilan birgalikda Xudo xolasa bayt qilaman. Chunonchi keyingi kuni saharlik paytida barcha aka-ukalar va opa-singillar yig'ilganda u kishi Ahmadiyya to'g'risida o'z tushini aytib berib, boshqalarga ham bayt qilishini tavsiya qildi. Shunda barcha aka-uka va opa-singillari uni yomonlab, sizga yangi dinni qabul qilishning keragi yo'q, dedilar. Shunda u kishi men albatta bayt qilaman dedi. U kishi shunday deydi: Fajr namozidan keyin biroz vaqt yotib uxlab qoldim. Tushda Hazrat Masih Maud alayhissalomni ko'rdim. U zot menga Hajr surasining 30dan 33-oyatigacha o'qishni nasihat qiladilar. Uyg'onganimdan so'ng targ'ibot uyiga borib, da'vatchiga aka-uka va opa-singillarimning munosabatini aytib berib, tush tabirini so'raganimda da'vatchi menga Qur'oni Karimning yuqoridagi oyatlarini chiqarib ko'rsatdi. Ularda Hazrat Odamning yaratilishidan so'ng farishtalarning sajda qilishi va iblisning itoatsizligi zikr qilingan. Chunonchi da'vatchi u kishiga bugun ertalabki tush Alloh taolo tomonidan rahnumolik bo'lib, bayt qilishingiz darhaqiqat farishtalarning amalini ixtiyor qilishdir deb aytib berdi. Mazkur kishi o'sha payt bayt qilib rasman jamoatga qo'shildi. U kishi hozir Alloh taolaning fazl marhamati bilan jamoatning faol a'zosidir. Shuningdek, Qut
divorning Garaloy shahridan yangi bayt qilgan Kone Odam sohib tush orqali o'zining Ahmadiyatni qabul qilish voqeasini bayon etib shunday deydi: Men tushimda namoz o'qish uchun masjidga borganimni ko'rdim. Borib qarasam, masjid namozxonlar bilan to'la. Men namoz o'qish uchun bir tomonda joy namozimni yozib qo'yaman. To'satdan bir kishi kelib, mendan qaysi firqadagi musulmon ekanligimni so'rab, mendan joy namozimni olib qo'yadi. Men unga javoban men Ahmadiy musulmonman deb javob qaytaraman. Shunda u kishi mendan siz Ahmadiya masjidiga borib namoz o'qing deydi. Bu tushni ko'rib mening qalbim xotirjam bo'ldi va men bayt qilib jamoatga qo'shildim. Yana Yamanlik Jamila ismli xonim o'zining Ahmadiyatni qabul qilish voqeasini bayon etib shunday deydi: Men Ahmadiya jamoati bilan tanishishimdan uzoq muddat oldin Saudiya Arabistonida istiqomat qilar edim. Men u yerda ko'proq sufizmga moyil bo'ldim. Hazrat Abdul Qodir Jilonining asarlari menga yoqdi. Ularning aytib bergan xilvat yo'llariga amal qilib, men qanchadir taskin topib, ruhaniyatni his etardim. Bu yo'l yo'riq shunday edi: Fotiha surasi, Oyatul Kursi va Ixlos surasini 100 martadan o'qigach, 1000 martadan durud sharif va istig'for qilinar edi. Sufilarning yo'li ana shunday edi. U kishi davom etib shunday deydi: Xilvatdagi bu kunlarda bir kechasi men tushda ko'rdimki, oysimon katta bir yulduz yerga tushib, yer ustida aylanib yuribdi. Keyin tom tomonidan bizning uyimizga ham kirib ketadi. Men qo'rqib va hayratlanib uyg'onib ketdim. Biroz kun o'tgandan so'ng men yana bir tushimda yana 5 ta yulduzni ko'rdim. Ular bir qatorda tizilib suzayotgan edi. Ammo ular oldin ko'ringan yulduzga nisbatan hajmi jihatidan kichikroq edi. Jamila xonimga bu tush unchalik tushunarli bo'lmadi. Biroq ehtimol shu birinchi ko'rgan yulduzi Hazrat Masih Maud alayhissalom bo'lsalar kerak va qolgan 5 ta yulduz 5 xalifa bo'lsa kerak. Nima bo'lganda ham u davom etib shunday deydi: MT orqali jamoat haqida xabar topgach, u haqda yanada ko'proq ma'lumot olishga intildim. MTni tomosha qilgan paytda Hazrat Masih Maud alayhissalomga nisbatan muhabbat orta boshladi. Men u zot alayhissalomning bu zamon imomi ekanlariga to'liq ishondim. Shu kunlarda men MTdagi Al-Hivarul Mubashshir nomli dasturda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning haqqoniylik to'g'risida izlanuvchilar istixora qilib, Alloh taoladan rahnumolik talab qilishi uchun duo so'rashlari kerak deganlarini eshitdim. U zot aytib bergan yo'lga muvofiq men 2 rakat namozni o'qib uxlab qoldim. O'sha kechasi men tushimda ko'rdimki, men Makka Mukarramada gavjum odamlar orasidaman. Odamlar o'z oyoqlari uchida bo'yinlarini cho'zib bir kishini ko'rishga harakat qilmoqdalar. Shunda bir kishi baland ovoz bilan: "Ey odamlar, imomingiz keldi. Ey odamlar, Imom Mahdi keldi" deb aytadi. Men ham u tomonga qaray boshlayman. Shunda Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bir baland joyda barcha oldida zohir bo'ladilar. U zotning chehralari to'lin oydek yaltirab turgan edi. Ko'zlarida g'am asoratlari bor edi. Men u zotning chehralariga tikilib qarasam, u kishi men MTda ko'rgan Imom Mahdi va Masih Maudning chehrasi edi. U zotga qarashim bilanoq mening ko'zlarimdan yosh oqdi va men qattiq yig'lay boshladim. Men uxlayotib bu tushni ko'rgan payt turmush o'rtog'im uyg'oq ekan. U kishi meni uyg'otib, "Siz nihoyatda alam bilan yig'layotgan edingiz" dedi. Men uyg'onganimda ham ko'zlarim yoshlar bilan to'la edi. Bu tushdan keyin u zotning davr imomi ekanlari haqligiga ishondim. Chunonchi bu imomga bayt qilishga qaror qildim. Bu ayol Yamandandir. Hammaga ma'lum bo'lganidek, u yerdagi ahvol nihoyatda og'ir. Saudiya Arabistoni dengiz va havo yo'llarini ham yopib qo'ygan. Har qanday yordamning u yerga o'tishiga to'sqinlik qilinadi.
begunoh yosh bolalar, ayollar va qariyalar oziq-ovqatlar va muolaja uchun sharoitlar bo'lmagani sabab halok bo'lmoqdalar. Musulmonni o'ldirmoqda. Bunga sabab kelgan imomni tan olmaslikdir. Ular uchun duo qilinglar. Alloh taolo ularning ahvolini o'zgartirsin. Ular erkinlik va farovonlikda yashaydigan bo'lsinlar. Alloh taolo ularga rahm qilsin. Ba'zi qalbi pokiza kishilar Ahmadiyatni haqqoniy deb tushunib ham ba'zi sabablar tufayli bayat qilmaydilar. Alloh taolo qanday qilib ularning bayat qilib jamoatga qo'shilishlariga e'tiborlarini qaratadi. Bu haqda Mali mamlakatining Koy hududidagi mahalliy da'vatchimiz shunday yozadi. Abdulhay Jobi sohibning bir yaqin do'sti Muborak Ramazon oyining oxirgi 10 kunligida to'sidan vafot etdi. Jobi sohib bir kuni tushida vafot etgan do'sti bilan birga avtobusda safar qilayotganini Jobi sohib bir kuni tushida vafot etgan do'sti bilan birga avtobusda safar qilayotganini ko'radi. Do'sti unga siz qo'shilmoqchi bo'lgan jamoat haqqoniy jamoatdir. Men ham ana shu jamoatga qo'shilmoqchiman deydi. Abdulhay sohib bizning radio dasturlarimizni muntazam tinglar edi. Qalban Ahmadiy edi, biroq hali bayat qilmagandi. Bu tushdan keyin u kishi telefon qilib, men Qo'y shahridan ancha uzoqda yashayman. Sizlarning radio dasturlaringizni eshitaman. Men shunday bir tush ko'rdim. Baytimni qabul qilib olinglar. Men bugundan boshlab Ahmadiyman dedi. Yana misrlik bir do'stimiz Mahmud G'arib sohib shunday deydi. 9 yoshimdan beri men tushimda bir dabdabali ovozni eshitar edim. Uning aks sadosi quloqlarimda yangrab turar edi. Men uni tushunmasdim, biroq uni eshitib qo'rqar edim. So'ngra 2010-yillardan boshlab MTA bilan tanishib chiqdim. Men MTAda Sharif Odda sohib hamda Asad Musa Odda sohib ovozlaridan Hazrat Masih Maud alayhissalomning ba'zi iqtiboslarini eshitib, darhol bu ovozni 9 yasharligimda o'z tushlarimda eshitib yurganimni tushunib oldim. Chunonchi shundan keyin MTAni yanada qiziqib tomosha qila boshladim. Hazrat Masih Maud alayhissalom yozuvlari va qasidalari mening qalbimga qattiq ta'sir o'tkazar edi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muborak chehralarini tasavvur qilganimda Hazrat Masih Maud alayhissalomning suratlari mening ko'z oldimga kelar edi. Bir kuni men MTAni tomosha qilayotganimda unda Hazrat Masih Maud alayhissalom suratlari ham namoyish qilinayotgan edi. Men unga qarab, men sizdan Alloh uchun qasam ichib so'raymanki, siz menga o'zingiz o'z da'voingiz bo'yicha haqqoniy yoki haqqoniy emasligingizni aytib bering dedim. Shundan keyin men tashqariga chiqib ketdim. Kechqurun qaytib kelgach, televizorni yoqib MTAni tomosha qila boshlasam, unda Hazrat Masih Maud alayhissalomning Ya qavmi inni minallohi va ashhadu rabbi inni minalloh. Ya'ni ey mening qavmim, men Alloh taolo tomonidanman. Men Alloh taolo tomonidanman. Men Alloh taolo tomonidanman. Men Alloh taolani guvoh qilib aytamanki, men Alloh taolo tomonidanman degan iqtiboslari o'qilayotgan edi. Buni eshitib men tez cho'qib, ixtiyorsiz ravishda televizordagi Huzur alayhissalomning suratlarini o'qib, alaykasalom deya boshladim. Shunday qilib, bir lahzaning o'zida mening bor yo'g'im Ahmadiyat bo'lib ketdi. So'ngra u kishi bayat qilib oldi. Iordaniyalik do'stimiz Jamil Zoron sohib o'z bayat voqeasini bayon etib shunday deydi. 1992-yili musulmon ummatining turli muammolari va qiyinchiliklariga duch kelganidan men kunutun eng yaxshi ummat bilan bu nima bo'lmoqda deb o'ylar edim. Ajablanarlisi shuki, musulmonlar eng yaxshi ummat bo'lishidan qat'iy nazar bo'linish va inqirozga yuz tutmoqdalar, o'zaro urushmoqdalar. Shunda ichimdan bizning dinimiz hozir ko'rinib turganday emas, ummat biron bir narsada albatta beparvolik qilmoqda degan ovoz kelar edi.
Men bir kuni tushimda o'zimni bir to'g'ri asfalt yo'lda yolg'iz turganimni ko'rdim. Shunda bir yangi Mercedes mashinasi keladi. Bu mashinada haydovchining yonidagi o'rindiqda bir kishi o'tiribdi. U meni mashinani haydashga buyuradi. Men haydovchi o'rindig'iga o'tirib oldim. Mening qalbimga sen Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bilan o'tiribsan degan o'y solinadi. Men biroz qo'rqa boshladim. Mashina yurgach, birdaniga ko'pgina qora yuzli kishilar zohir bo'lib, yo'lning ikki tomoniga qator bo'lib turib oldilar. Ularda ozgina qurollar ham bor edi. Ular bizga o'q uza boshladilar. Bizga hech bir o'q tegmadi. Biz eson-omon manzilimizga yetib bordik. Men tushimda mashinani to'xtatganimda Hazrat Imom Mahdi alayhissalom menga pastga tushib, yukxonasini oching deydilar. Men pastga tushib, yukxonani ochsam, u yerda bir chiroyli sandiq turgan bo'ladi. U sandiqda 5 yashar ko'rkim bola bo'ladi. U menga qaray boshlaydi. Men uyg'onganimda bu tushdan nihoyatda xursand edim. Men albatta bu Alloh taolo tomonidan qandaydir xabar ekanligini his qildim. Men bu tushni shunday ta'bir qildim. Yangi mashinaning ma'nosi hayotning yangi safaridir. Bizga o'q uzadigan yuzi qora kishilardan murod yangi safarda dushmanlik qiladigan so'zlar va amallardir. Ularning hech qanday ta'siri menga o'tmaydi. Chiroyli sandiqda sirlar saqlangan 5 yashar boladan murod 5 yil mobaynida amalga oshadigan bashoratlardir. U kishi davom etib shunday deydi: Men tush tabirini qanday tushungan bo'lsam, u ana shunday amalga oshdi. Ya'ni Ahmadiyya jamoati bilan tanishganimdan so'ng mening hayotimning yangi safari boshlandi. 5-xalifaning muborak davrida jamoatga qo'shilishga imkoniyat topdim. Men o'z qishlog'imda yolg'iz Ahmadiy edim. Men Imom Mahdining zohir bo'lishini e'lon qilganimda tanish va begona kishilar barchasi menga dushman bo'ldilar. Masjidlardan menga qarshi kufr fatvolari berila boshlandi. So'ngra men Alloh taoladan bu safarni nihoyasiga yetkazish uchun menga hamrohlar ato etsin deb duo so'radim. Shunda Alloh taolo menga o'zim tanimagan solih va yaxshi kishilarni ato etdi. Endi ular mening haqiqiy qarindoshlarim bo'ldilar. Yana bir suriyalik do'stimiz Muhammad Abdullah sahib shu kunlarda Kanadada istiqomat qiladi. U shunday deydi: Men bir do'konda sotuvchi bo'lib ishlar edim. Men mijozlarimdan bo'lmish bir kishining o'g'li bilan tanishdim. U kishi Ahmadiy edi. U bilan aloqam chuqurlashganda u kishi menga Ahmadiyya jamoatining aqidalari va o'zgacha tushunchalari to'g'risida aytib berib, menga Islomiy tamoyillar falsafasi nomli kitobning arabcha tarjimasini o'qish uchun berdi. Men uni o'qib qattiq ta'sirlandim. Unda bayon etilgan narsalar menga yoqdi. Men taxminan 1 yil jamoatning turli kitoblarini o'qib yurdim. Bundan tashqari arab tilida imtihonni ham tomosha qila boshladim. 1 yillik mutolaa hamda imtihonni tomosha qilish va jamoat aqidalarini solishtirgandan so'ng mening qalbimda Ahmadiyya jamoatiga qo'shilishga xohish istak paydo bo'ldi. Ammo men o'zimdagi ichki pokizalikda nuqsonlar borligi sabab o'zimni bu pokiza jamoatga loyiq deb tushunmasdim. Bu maqomga yetish yo'llaridan bexabar edim. Shuning uchun men do'stimga ba'zi ahmadiylar bilan uchrashtiring dedim. U kishi o'z uyida ahmadiylar bilan muloqot uyushtirdi. Bu do'stlar bilan o'tirib ruhoniy bosqichlar vositalari to'g'risida gaplashib, ruhoniy chanqoqligim bosilganini his qildim. Men to'g'ri tushlarga asoslanib shu narsaga ishonar edimki, Alloh taolo meni zoya qilmaydi va u menga hidoyat beradi. Shu sababdan men buni o'ylab istixora qila boshladim. Men o'z ishim bilan Damashqda edim. Rafiqam esa Halbda boshqa oila a'zolarim bilan birga edi. Men istixora qila boshlaganimdan so'ng o'z ayolimga qo'ng'iroq qilib, agar siz biron bir tush ko'rsangiz, menga albatta aytib bering dedim. Biroz kunlar o'tgandan so'ng bir tun men uchun qadr kechasi bo'lib chiqdi. Men o'shanda nihoyatda buyuk tush ko'rdim. Men tushimda o'zimning bir solih qarindoshimni ko'rdim. U menga bir qog'oz berib,
bu Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan derdiydi. Men uni nihoyatda qiziqib, shoshilib ochsam, unda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb yozilgan edi. Men uyg'ongach nihoyatda xursand edim. Mening tilimda udkhuluha bi salamin aminin, ya'ni ularga eson omonlik bilan hech xavf xatarsiz kirib olinglar degan oyat takrorlanayotgan edi. U kishi davom etib shunday deydi: jamoatga qo'shilish uchun bu aniq payg'am edi. Bu tush keladigan Imom Mahdi va Masih Maud alayhissalomga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning salomini yetkazishga ham ishora qilayotgan edi. Ammo bu narsani men u payt bilmasdim. Qisqasi men buni istixoramning javobi deb ishonar edim. Shuning uchun so'ngra men bayat ham qildim. Yana suriyalik bir xonim o'z voqeasini bayon etib shunday deydi: Ahmadiyya jamoati to'g'risida bilishdan oldin men va singlim bir jamoatni haqqoniy deb o'ylab unga qo'shildik. Biroq keyinchalik u jamoatning shariat nomi bilan o'zlariga alohida shariat tuzib olganini bildik. Shundan so'ng men Alloh taoladan yig'lab yolvorib, "Ey Alloh, bugun sening to'g'ri dining qayerda va sening yordaming qaysi jamoat bilan birga?" deb duo so'ra boshladim. Bir necha kun bunday duo qilganimdan so'ng bir kuni men azimushon nurning o'z jismimga kirganini his qildim. Bu vaziyatni kuzatib, men duolarimni yanada ko'paytirib qo'ydim. Qattiq yig'lab yolvorish sababli ovozim bo'g'zimga tiqilib qolar edi. Shunday vaziyatda bir kishi kelib men bilan turganini ko'rdim. Shu holda u kishi menga hamdardlik kelganini sezdim. Men uni ko'rib qalbimdan kim ekanligini so'rasam, hech javob topilmadi. Keyingi kun men yana qattiqroq yig'ladim, hattoki bo'g'ilib qoldim. Shunda yana oldingi vaziyat paydo bo'lib, men o'sha kishini o'zim bilan birga ko'rdim. 3-marta yana xuddi shunday vaziyat yuz berganda, men baland ovoz bilan Alloh taolo huzuriga, "Bu hamdard kishi kim? U nega qayta-qayta menga ko'rinadi?" deb iltijo qildim. Men bu savolimga biroz muddatdan keyin javob topdim. Men bir kuni singlim va xolim bilan o'tirib, Masih Maud endi kelishi kerak degan mavzuda gaplashar edik. Biz bugungi davrda televizor orqali Masih keldi deb e'lon bildiriladi va odamlar unga iymon keltirish uchun yugurib borishadi deb o'ylar edik. Biroq bizning mullalarimiz televizor ko'rishni ham harom deb aytganlar. Arablarda ham ba'zi joylarda mullalar televizor ko'rishni harom deb fatvo berganlar. U davom etib shunday deydi: agar biz televizor ko'rmasak, bizga qanday xabar yetadi? O'zaro uzundan uzoq bahslardan so'ng biz mullalarning fatvolariga qarshi chiqib, televizor sotib olib, tomosha qila boshladik. Shundan keyin men ajoyib bir tush ko'rdim. U mening holatimni butunlay o'zgartirib yubordi. Men tushimda bir katta maydonda bo'lganimni ko'rdim. Shunda men bir necha kishilarning bir mashinada kelayotganini ko'rdim. Mashina ustida parabolik antenna o'rnatilgan. Ularning mashinasi maydon o'rtasiga kelib to'xtab qoladi. Ba'zi kishilar undan narsalarni chiqarib yerga qo'ya boshlaydilar. Ulardan biri arablar libosini kiygan, chehrasi ravshan bir kishi edi. To'satdan bu kishi maydon o'rtasidan kelib, mening oldimga turib olib, "Singlim, siz bu yerda nima qilyapsiz?" deb so'raydi. Men javob qaytarish o'rniga undan, "Sizlar bu yerda nima qilyapsiz?" deb so'rayman. U kishi shunday dedi: "Biz yangi televizor kanalini ochmoqchimiz. Siz uni tomosha qilasizmi?" Men, "Ha, albatta tomosha qilaman" dedim. Bu so'zlashuvdan keyin ko'zim ochilib uyg'onib ketdim. Keyingi kun televizorni olib kelgach, oz vaqt ichida uni o'rnatib qo'ydim. Men navbatma-navbat barcha kanallarni ko'rib chiqishim mobaynida bir kanalning boshqalaridan farqliroq ekanini sezdim. Boshqacha aytganda, bu biror boshqa davrning kanali sifatida ko'rinar edi. Ana shu sababdan men boshqa kanallarni tark etib, bu kanalni tomosha qila boshladim. Bu kanal MTA edi. U payt Al-Havarul Mubashir dasturi namoyish etilayotgandi. Dastur mobaynida ko'zim qayta dastur mezboni tomon tushar edi. Menda bu kishini qaydadir ko'rganman degan o'y paydo bo'lar edi.
Birdanega ismga keldiki, bu kishi men o'z tushimda ko'rgan keng maydonda parabolik antenna ochib turgan kishi edi va men tushimda u kishiga kanalni tomosha qilishga va'da ham bergan edim. Men o'z va'damni eslab bu kanalni tomosha qila boshladim. So'ngra bu kanalga berilib ketdim. Bir kuni men odatdagidek ularning dasturini tomosha qilayotib, unda Imom Mahdiy va Masih Maud degan so'zlarni eshitib, e'tibor bilan qarasam televizorga bir surat chiqdi. Uning ostida Imom Mahdiy va Masih Maud degan so'zlar yozilgan edi. Mening qiziqishim yanada oshdi. Shu asnoda Imom Mahdiy alayhissalomning asarlaridan iqtiboslar taqdim etildi. Birinchi iqtibosning birinchi jumlasi mening holatimni butunlay o'zgartirishga kifoya qildi. U quyidagicha edi: "Va vallahi inni minallohi ataytu va maftaraytu va qad khaba man iftara." Ya'ni Allohga qasamki, men Alloh taolo tomonidan kelganman. Men yolg'on gapirmadim. Shubhasiz yolg'on gapiruvchi muvaffaqiyatsizlik va ziyonga uchraydi. Bu so'zlarni eshitiboq ixtiyorsiz ravishda bu biror rostgo'y kishining so'zlaridir. Albatta bu kishi o'z da'vosida rostgo'ydir. Hamda Masih Maud va Imom Mahdiydir dedim. Iqtibos mobaynida Hazrat Masih Maud alayhissalomning suratlari qaytadan ko'rsatilganida men lol qoldim. Zero bu kishi men oldin tushimda ko'rgan kishi edi. Men yig'lab yolvorib Alloh taoladan: "Ey Xudo, sening to'g'ri dining qayerda? Yordaming bugun qaysi jamoat bilan birga?" deb duo so'raganimda ana shu zot menga hamdardlik ko'rsatgani kelgan edilar. U zotni ko'rib mening o'yimda bu kishi kim degan fikr kechayotgan edi. Endi televizorda o'sha suratni ko'rib men o'z tushim va uning tabirini tushunib oldim. Alloh taolo menga u payt ana shu kishining jamoatiga Alloh taolaning qo'llab-quvvatlovi ato etilgani va ana shu jamoatning o'zi Alloh taolo haqqoniy dinining vakili ekanligini bildirgan edi. U xonim davom etib shunday deydi: "Men yig'lagan holda bu suratga qarab shunday dedim: bugun faqat siz islomni himoya qilmoqdasiz. Siz nasroniylar hujumlarini qaytarmoqdasiz. Siz haqqoniy Masih va Mahdiysiz. Men sizni tasdiqlayman va sizga bayt qilaman." Vaholanki u payt men Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qilish shart ekanini bilmasdim. Men o'zimga yaqin kishilarga bu kanal va jamoat to'g'risida aytib berdim. Biroq ulardan ko'pchiligi mening gapimga jiddiylik bilan quloq solmadi. Mening singlim va xolim bir necha kun MTVni tomosha qilgandan so'ng bayt qilishga qaror qildilar. So'ngra onam, birodarim va yana ikkita singlim ham bayt qildilar. Bu xonimning nomi G'ani Alijondir. Yana misrlik bir do'st Said Ruho sohib shunday deydi: "Ahmadiyat bilan tanishishdan biroz muddat oldin men tushimda o'zimni bir keng maydonda ko'rdim. U yerda nihoyatda go'zal chodir o'rnatilgan edi. Uning tashqarisida bir necha kishilar uni qo'riqlash uchun tayinlangan edilar. Qo'riqchilardan bittasi mendan: "Siz bu yerga qanday kelib qoldingiz?" deb so'radi. Men unga: "Men bilmayman, siz ayting, bu chodirda kim bor?" dedim. Qo'riqchi dedi: "Bu chodirda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bordirlar." Men buni eshitib nihoyatda suyundim. Shuningdek qattiq qo'rqib ketdim. Zero men shunday payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mavjud bo'lgan azimushon joyiga yetib kelishimga ishonmas edim. Shu asnoda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning juda shirin va ohangrabo ovozlari eshitildi. U zot sallallohu alayhi vasallam: "Siz menga hurmat ehtirom ko'rsatmoqdasiz, ammo shaymoni nega qoldirib keldingiz? Tayyor bo'lib turing, zero u ham kelmoqda" dedilar. O'sha payt chodirning eshigi ochiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa havorang matodan rido o'rab tashqariga chiqadilar. Ikkinchi tomondan Shayma ismli kichkina qizcha ham maktab libosini kiyib kelib qoladi. Barcha qo'riqchilar ikki qator tizilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va u qizni kutib olishadi. U kishi davom etib shunday deydi: "Men shu paytgacha tushlarga ishonmasdim. Shayma ismli qizning tushda kelishi ham bu tushlarning behuda ekanligi haqidagi o'y fikrimni qo'llar edi. Keyinchalik bu narsa ma'lum bo'ldiki, bu qizchaning tushda zohir bo'lishi menga bu tush hamda keyingi tushning haqqoniyligiga ishontirish uchun edi.
Men bu tuşga unchalik e'tibor qaratmadim. Na birovga aytib berdim. Zero bunga ishonmasdim. Bu qizchaning zohir bo'lishini noto'g'ri tush deb o'ylar edim. Shuning uchun hech kimga aytib berishning hojati ham yo'q edi. Sanoqli kunlar o'tgandan so'ng birinchi tushga o'xshagan yana bir tush ko'rdim. Men bir bug'doyrang kishini ko'rdim. Men kim ekinlarini so'raganimda bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam derlar deb aytildi. Biroz vaqt o'tgandan keyin u zot sallallohu alayhi vasallam vafot etib dafn qilindilar. Shundan keyin men ko'rdimki bir katta kumush tangalar omboridan odamlar chelaklarni to'ldirib u zot sallallohu alayhi vasallamning qabrlari ustiga to'kmoqdalar. Men odatdagidek bu tushga ham unchalik e'tibor qaratmadim va birovga ham aytib bermadim. Zero tushlarga ishonmas edim. Biroq yuqorida zikr etilgan ikkala tush bir narsa haqida o'ylashga majbur qilar edi. U ham bo'lsa, men ikkala tushimda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rgandim. Ammo ikkala tushda ko'ringan zotlar farqli edi. Men ko'pincha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shakl shamoillari bir xil. Agar mening tushlarim to'g'ri bo'lsa, unda har bir tushda u zot sallallohu alayhi vasallam shakl shamoillari qandoq turli bo'lishi mumkin deb o'ylar edim. Biroz kunlar o'tgandan keyin o'zim ishlaydigan kitob do'konida kitoblar changini artayotganimda va eski gazetalar hamda jurnallarni tartibga solayotganimda bir gazeta betidagi suratni ko'rib qotib qoldim. Bu surat bir qizchaning surati edi. Bu oddiy qizcha bo'lmay, men bir necha kun oldin tushimda ko'rgan Shayma ismli qizcha edi. Men savodsiz bo'lganim uchun ba'zi do'stlarimdan bu suratga tegishli voqeani so'raganimda ma'lum bo'ldiki, bu qizcha bir necha yil muqaddam terroristik hujumda o'ldirilgan. Men savodsizligim sabab gazeta hamda televizor yangiliklariga qiziqmasdim. Shu sababdan bu fojiani ham bilmasdim. Na men bu haqda oldin eshitgan edim. Biroq Shaymaning suratini ko'rib, birinchi tushimning haqqoniyligiga ishondim. Tushimda bu qizchaning zohir bo'lishi menga bu tushning haqqoniyligiga ishontirish uchun edi. Bu voqeadan keyin birinchi tushimga o'xshash ikkinchi tushning albatta haqqoniyligiga ham ishondim. Ammo men agar ikkinchi tush ham haqqoniy bo'lsa, unda nega payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shakl shamoillari boshqa bunga tushunmayotgandim. Bir necha yil o'tgandan so'ng men bir kuni televizordagi turli kanallarni almashtirib tomosha qilayotgan edim. Shu asnoda MTA chiqib qoldi. Bu kanalda o'sha payt Al-Havorul Mubashir dasturi namoyish etilayotgan edi. Unda Hazrat Masih alayhissalom vafoti to'g'risida gap ketayotgan edi. Men savodli emas edim. Diniy jihatdan ham uncha bilimim yo'q edi. Men bu narsalarni hayrat bilan tinglay boshladim. Dastur mobaynida Sharif Oda sohib biz tanaffusga chiqib Hazrat Masih Maud va Imom Mahdi alayhissalom qasidalarini eshitamiz dedi. Qasida bilan birgalikda u kishining suratlari ham ko'rsatilayotgan edi. Bu narsa men uchun hayratlanarli edi. Bu surat aynan men ikkinchi tushimda ko'rgan kishiniki edi. Menga bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam derlar deb bildirilgan edi. Bu haqiqat menga ravshan bo'lgandan so'ng men bu haqda hech kimga indamadim. O'z rafiqam bilan birga hech indamay MTAni tomosha qilib yurdim. Men bir oydan so'ng rafiqamdan bu jamoat to'g'risida fikringiz qanaqa deb so'raganimda u shunday dedi: "Mening fikrimcha bu jamoat haqqoniy va rostdir." Shundan keyin men unga Hazrat Masih Maud alayhissalomni ko'rgan tushim tafsilotlarini aytib berdim. Tushimda menga u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam derlar deb bildirilgan edi. Ya'ni u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy oshig'i hamda haqqoniy quli ekanliklari sabab tushda ko'rishning ma'nosi shu ediki, uning kelishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ikkinchi kelishidir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham buni marhamat qilgan edilar. U kishi davom etib shunday deydi: "Biz 8 oygacha MTAni tomosha qilib yurdik, ammo hanuz bayat qilmagan edik. Bir kuni rafiqam menga shunday dedi: "Siz hali bayat qilishga tayyor emasmisiz?" Men tayyorman dedim. 2 hafta o'tgach rafiqam yana mendan: "Siz bayat qilishga tayyor emasmisiz?" deb so'radi. Men unga: "Ha, men tayyorman" dedim. Rafiqam dedi:
agar siz bayat qilmasangiz men yolg'iz holda bayat qilaman. Chunonchi rafiqimning qat'iy qaroridan so'ng jamoat a'zolari bilan aloqa o'rnatib besikalamis bayat anketalarini to'ldirib qo'ydik. Demak, ba'zida ayollar ham erkaklarga rag'batlantirish va hidoyat sababchisi bo'lib qolishadi. Kod divordan da'vatchimiz Boso sahib shunday yozadi: Kachalu nomli qishloqdagi delegatsiya bizga targ'ibot qilinsin deb murojaat qilishdi. Keyingi kun biz bir necha kishilar bilan mazkur qishloqqa yetib bordik. Xufton namozidan keyin targ'ibot tadbiri kechki soat 10 dan boshlanib, savol-javoblar saharga soat 3 gacha davom etdi. Bu tadbirda musulmonlar, nasroniylar va mushrik kishilarning katta bir soni ishtirok etdi. Odamlar afrikaliklar qulaylik bilan qabul qilib olishadi deb o'ylashadi. U yerda savol-javoblar 5 soat davom etdi. Da'vatchimiz davom etib shunday deydi: qishloq oqsoqoli Jamonda sahib ham to'liq vaqt o'tirib targ'ibot eshitdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan u payt 160 kishi bayat qilib Ahmadiyatga qo'shilishdi. Keyingi kuni ertalab soat 8 da yangi bayat qilgan kishilar bilan birga oqsoqolning uyiga bordik. Oqsoqol 2014-yili ko'rgan tushini aytib berdi. U shunday dedi: Men o'z uyimda o'tirganimni ko'rdim. Ikkita oq samolyot keladi. Bittasi qishloqqa yetmay yaqin joydan ketib qoladi. Ikkinchisi esa yaqindagi bir daraxtga qo'nadi. Men zinopoya qo'yib tepaga chiqaman. Bu samolyotda musulmonlar o'tiribdi. Ular menga bir kitobni berishadi. Men pastga tushib kitobga qarasam, u nihoyatda chiroyli bo'lib oltinga aylanib qoladi. Azon ovozi bilan uyg'onib ketaman. Oqsoqol deydi: Men bu tushimni bir necha musulmon ulamolarga aytib berdim. Biroq hech kim buning jo'yali tabirini aytmadi. Bir g'ayri Ahmadiy mulla dedi: Siz tushda oltin ko'rdingiz, bu yaxshi emas. Menga 1 kilogramm oltin berib qo'ying. Aks holda bu tush sizga ziyon yetkazadi. So'ngra mulla dedi: 1 kilo oltin berish siz uchun qiyin bo'ladi. Oson yo'li shuki, 20 ming frank pulni menga berib qo'ying. Men siz uchun qandaydir chora ko'raman. Ikkinchi mulla dedi: Siz 2 oq qo'chqorni sadaqa sifatida berib qo'ying. Shunda da'vatchimiz qishloq oqsoqoliga uning tush tabirini aytib berdi. 2 oq samolyotning ma'nosi 2 oq mashinadir. Ulardan bittasi qishlog'ingizga yetdi, ikkinchisi esa uyingizga yetib bormadi. Da'vatchimiz shunday deydi: Men va Amir sohib ikkovimizning mashinalarimiz rangi oq. Bu qishloqqa kirishimizdan oldin Amir sohib bu hududga kelib, o'zining oq mashinasida yo'ldan qaytib ketgan edi. Zinopoyadan tepaga chiqishdan murod sizning islomni o'rganish va bilish uchun intilishingizdir. Siz saharga soat 3 gacha targ'ibot eshitib o'tirdingiz. Gap kitob to'g'risida ketsa, keladigan Mahdi haqida u xazinalar tarqatadi deb xabar berilgan. Sizga ham adabiyotlar berildi. Bu kitoblar o'sha xazinalardir. Bu ta'birni eshitib oqsoqol suyungan holda jo'shqinlanib, o'sha zahoti o'zining Ahmadiy musulmon bo'lishi va shirkdan tavba qilishini e'lon qildi. Mushriklar uchun ham Alloh taolo hidoyat sharoitlarini yaratib qo'yadi. Fransiyadan Nadiya xonim shunday deydi: Mening turmush o'rtog'im oldindan Ahmadiy edi, ammo men bayat qilmagan edim. Biroz muddat oldin Ahmadiylarga bo'lgan zulm va sitam video tasmasini ko'rdim. Bu narsa menga qattiq ta'sir qildi va men bu haqda o'ylanishga majbur bo'ldim. Zamon xalifasining xutbalarini ham eshitib yurdim. Asta-sekin islomning haqiqiy ta'limi meni ta'sirlantirdi. Shunda men: Ey Alloh, sen menga rahnumolik qilgin deb duo qila boshladim. Shu asnoda bir kuni tushimda ko'rdimki, men Fransiyadagi Masjidi Muborakda joylashgan kutubxonada o'tiribman. Mening marhum otam kelib, menga Qur'oni Karimni sovg'a qilib, Qur'oni Karim bilan birga bir hujjatni ham beradilar. Bu tushdan keyin men Ahmadiyatni qabul qilgach, otam menga bergan hujjat bayat anketasi ekanligini bilib oldim. Chunonchi shu sababdan men Ahmadiyatni qabul qildim. Aljazoirdan do'stimiz Rizvon sohib shunday deydi: Ahmadiyat bilan tanishganimdan keyin men MTAga berilib ketdim.
mening oila a'zolarim meni undan chetlatishga harakat qildilar. Ular dastlab faqat yumshoq so'zlar bilan nasihat qilib turdilar, ammo keyinchalik bu nasihatlar bosim bilan almashdi. Meni bu kanaldan uzoqlashishimni ta'kidan buyura boshladilar. Shu vaziyatni ko'rib men istixora qildim. Bir kechasi tushimda ko'rdim, Hazrat Masih Maud alayhissalomning 5 xalifalari mening uyimga tashrif buyurdilar va men ularning orasida o'tiribman. Bu tush nihoyatda qisqa bo'lib, biroq unda ochiq payg'am bor edi. Men bu tushimni oila a'zolarimga aytib berganimda, ular bu oddiygina tush, siz ko'pgina Ahmadiyya jamoati to'g'risida o'ylanib turibsiz, shuning uchun bunday tush ko'rgansiz, dedilar. Men ularning gapini eshitib sukut saqladim. Ammo men Zaydni chaqirsam, mening ovozimni eshitib Bakr kelib qolishi mumkinligini o'ylay boshladim. Agar bunday bo'lishi mumkin bo'lmasa, unda men Alloh taoladan rahmonlik uchun duo so'raganimda, uning rahmonligi natijasida shayton tomonidan tush ko'rishim mumkinmi? Qisqasi, men uydagilarning gaplariga ishonmay 2009-yili bayt qilib oldim. Men sanoqli voqealarni aytib berdim. Bunday voqealar juda ko'p. Alloh taolo yangi bayt qilganlarning iymon va ishonchlari hamda ixlos va vafosini oshirsin. Biz dastlabki ahmadiylarning ixlos va iymonini ham ko'paytirsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر